Bilarmidingiz, motor muammolarining qariyb 80% oddiy texnik xizmat ko'rsatish harakatlari bilan hal qilinishi mumkin. Bu haqiqat. Haydovchilarning aksariyati kichik muammolarga e'tibor bermaydi. Vaqt o'tishi bilan ular qimmat ta'mirlash va nosozliklarga olib keladi. Lekin mana yaxshi yangilik. Men sizga mashinangizning unumdorligini oshirish, yoqilg'i sarfini yaxshilash va motoringizning umrini uzaytirish uchun 5 ta oddiy, lekin juda samarali maslahatlarni ochib beraman. Oxirigacha qoling, chunki so'nggi maslahat haqiqiy o'yin qoidalarini o'zgartiruvchi bo'lib, hatto ba'zi mexaniklar ham uni o'zlarida saqlashni afzal ko'radi. Boshladik. Birinchi raqam, havo filtrini muntazam tozalang yoki almashtiring. Mashina ham siz kabi nafas olish kerak. Havo filtri chang, mayda chiqindilar va boshqa iflosliklarning motor ichiga kirishini oldini olishda muhim rol o'ynaydi. Agar havo filtri iflos bo'lsa, u motorga kislorod yetib borishini cheklaydi. Natijada mashina sekin tezlashadi, yoqilg'i sarfi oshadi va hatto dvigatelda nosozliklar yuzaga kelishi mumkin. Yaxshi tomoni shundaki, bu eng arzon va eng oson ta'mirlardan biri hisoblanadi. Agar filtringiz qoraygan va iflos bo'lsa, uni darhol almashtiring. Ko'pchilik havo filtrlari 20 yevrodan kam turadi va ularni bir necha daqiqada almashtirish mumkin. Havo filtrini almashtirish uchun avvalo uni toping. U odatda motor yonida yoki motor bo'limining chetida qora plastik qutida joylashgan bo'ladi. Qutini oching, qisqichlarni yeching yoki vintlarni olib tashlang. Filtrni ehtiyotkorlik bilan chiqarib oling va yangisini o'rnating. Qopqog'ini yana qisqichlar yoki vintlar bilan yopib qo'ying. Agar filtringiz biroz chang bo'lsa, uni siqilgan havo bilan ham tozalashingiz mumkin. Buning uchun uni biroz qiyalay holda ushlang. Shunda zarar yetkazmaslik uchun havoni ichkaridan tashqariga qarab puflang va kirlarni chiqarib yuboring. Havo filtrini muntazam tozalash motorning ishlashini yaxshilaydi va uning xizmat muddatini uzaytiradi. Toza filtr bilan motoringiz yaxshiroq nafas oladi, tezroq javob beradi va kamroq yoqilg'i sarflaydi. Agar siz tez-tez changli yo'llarda harakatlansangiz, filtrni har on 5000 kilometrda tekshirib turish tavsiya etiladi. Ikkinchi raqam, motor moyini almashtirish. Hammamiz moy almashtirish muhimligini bilamiz, lekin noto'g'ri turdagi moy ishlatish motoringizga haqiqatan ham zarar yetkazishini bilganmisiz? Ko'plab haydovchilar qalinroq moy ishlatish yaxshiroq himoya beradi deb o'ylashadi, lekin aslida bu motor ichidagi harakatlarni sekinlashtirib, uning samaradorligi va quvvatini kamaytirishi mumkin. Har doim ishlab chiqaruvchi tavsiya qilgan moyning viskozitetsini ishlating, chunki u aynan motoringiz ehtiyojlariga moslab ishlab chiqilgan. Mana sizga professional maslahat: 100% sintetik moyni tanlang. Mineral moylardan farqli o'laroq, sintetik moylar har qanday haroratda yaxshi oqadi, loy chokindilardan himoya qiladi va motor ichidagi ishqalanishni kamaytiradi. Bu esa motorni salqinroq va silliqroq ishlashiga olib keladi. Moyni muntazam almashtirish motoringizni sog'lom saqlash uchun juda muhim. Ishlatilgan moy o'z samaradorligini yo'qotadi va motor qismlarining tezroq eskirishiga sabab bo'lishi mumkin. Uchinchi raqam, injektor tozalagichdan foydalaning. Injektorlar yonish kamerasi ichiga aniq miqdorda yoqilg'i purkaydi, lekin vaqt o'tishi bilan ular karbon va boshqa iflosliklar chokindilari bilan tiqilib qolishi mumkin. Bu sodir bo'lganda yoqilg'i havoga to'g'ri aralashmaydi. Natijada noto'g'ri yonish, notekis ishlash, quvvat yo'qolishi va yoqilg'i sarfining oshishi yuzaga keladi. Lekin mana yaxshi yangilik, qimmat ta'mirlashga hojat yo'q. Yaxshi sifatli injektor tozalagichdan foydalanish katta farq qilishi mumkin va sizga dvigatelni samarali ishlashini tiklashga yordam beradi. Agar dvigatelingizda doimiy notekis ishlash yoki titrash muammolari bo'lsa, yonilg'i tizimini professional tozalash zarur bo'lishi mumkin. Mana qanday qilish kerak? Avvalo, ishonchli brenddan injektor tozalagich flakonini sotib oling. Ba'zi avtomobillarda mos qo'shimchalar bo'yicha maxsus tavsiyalar borligini yodda tuting. Mosligini aniqlash uchun qo'llanmani o'qing yoki bayk qopqog'ini tekshirib ko'ring. Keyin yoqilg'i darajasini tekshiring. Bayk deyarli bo'sh yoki hech bo'lmaganda yarmidan kam ekanligiga ishonch hosil qiling. Bu tozalagichning yangi yoqilg'i bilan samarali aralashishini ta'minlaydi. Bayk qopqog'ini oching va butun flakonni quying. Aksariyat flakonlar 75 litrgacha yoqilg'ini tozalash uchun mo'ljallangan. Shuning uchun yorliqni tekshirib ko'ring. Shundan so'ng darhol avtomobilingiz uchun tavsiya etilgan yoqilg'i bilan to'ldiring. Bu aralashmani yaxshilaydi va butun tizim bo'ylab yaxshi taqsimlanishini ta'minlaydi. Dastlabki 80 dan 150 kilometrgacha sekin harakat qiling. Bir necha 100 kilometrdan so'ng siz avtomobilning ishlashi va yoqilg'i sarfida sezilarli yaxshilanishni ko'rasiz. Vaqt o'tishi bilan tozalagich uglerod qoldiqlarini yo'qotadi. Bu esa yoqilg'ining bir tekis purkalishini, yaxshiroq yonishni va tezlanishga yaxshi javob berishni ta'minlaydi. 4-qadam, Drossel korpusini tozalash yoki almashtirish. Drossel korpusi dvigatelga kiradigan havo miqdorini boshqaradi va to'g'ri havo yoqilg'i aralashmasini saqlashda muhim rol o'ynaydi. Vaqt o'tishi bilan u uglerod qoldiqlari, kir va yog' bilan qoplanishi mumkin. Bu esa havo oqimini cheklaydi va yonish kamerasi ichidagi aralashmani buzadi. Natijada noto'g'ri yonish yuzaga keladi. Ifloslangan Drossel korpusi notekis ishlash, dvigatelning ochib qolishi va yoqilg'i sarfining oshishiga olib keladi. Lekin yaxshi tomoni shundaki, Drossel korpusini tozalash yoki almashtirish murakkab ish emas. Buni bemalol uyda o'zingiz qilishingiz mumkin.
Avvalo, Drosel korpusini toping. U odatda havo filtri va kirish kollektorining orasida joylashgan bo'ladi. Qisqichlarni bo'shating va Drosel klapaniga kirish uchun havo kirish trubkasini olib tashlang. Shuningdek, Drosel korpusdagi barcha elektr ulaggichlarni ham uzing. Uni olib tashlaganingizdan so'ng diqqat bilan tekshiring. Agar u iflos bo'lsa, maxsus tozalovchi spreyi bilan tozalang. Mahsulotni to'g'ridan-to'g'ri klapan va ichki devorlarga purkating. Uglerod qoldiqlarini eritish uchun 10 soniya kuting. So'ngra mikrotolali mato bilan ajralgan qoldiqlarni artib oling. Agar qoldiqlar qolsa, yumshoq tupli tish chotkasi yoki naylon chotka bilan ehtiyotkorlik bilan artib chiqing. Barcha qismlarni qayta o'rnatishdan oldin Drosel korpusini havoda to'liq quritib oling. Havo kirish trubkasini qayta ulang va qisqichlarni mahkamlang. Hammasi to'g'ri yedilgach, dvigatelni ishga tushiring va uni bir necha daqiqa bo'sh holatda ishlating. Bu dvigatel boshqaruv blokiga tozalangan Drosel korpusiga moslashish imkonini beradi. Agar tozalash natija bermasa, almashtirish haqida o'ylash kerak bo'ladi. Tozalashdan so'ng dvigatel ishlashida, yoqilg'i sarfida va tezlanishda darhol yaxshilanishni sezasiz. 5-qadam havo massasi olchagichini tozalash. Bilarmidingiz, iflos havo massasi olchagichi dvigatelingizni sust va sekin javob beradigan qilib qo'yishi mumkin. Bu kichik datchik dvigatelga kirayotgan havo miqdorini o'lchaydi va bu ma'lumotni dvigatel boshqaruv blokiga uzatadi. U esa havo yoqilg'i aralashmasini moslashtirish uchun foydalanadi. Lekin vaqt o'tishi bilan bu datchik chang va kir bilan qoplanadi. Natijada boshqaruv blokiga noto'g'ri ma'lumot yuboriladi va bu yomon yonishga olib keladi. Natija: sekin tezlanish, notekis ishlash va yoqilg'i sarfining oshishi. Biroq yechim juda oddiy. Shunchaki maxsus havo massasi olchagichini tozalovchi spreydan foydalanish kifoya. Mana qanday qilish kerak? Dvigatelni o'chirib, uni sovishini kuting. Boshqaruv blokida muammo bo'lmasligi uchun akkumulyatorning manfiy qutbini uzing. Keyin havo massasi olchagichini toping. U odatda havo filtri korpusi va gaz klapanining o'rtasidagi havo kirish trubasida joylashgan bo'ladi. Debikenterning elektr ulagichini ajrating. Uni ehtiyotkorlik bilan chiqarib oling va toza, quruq yuzaga qo'ying. Datchikni tik holda ushlab, mahsulotni to'g'ridan-to'g'ri datchikning sezgir qismlariga purkang. Spreyni 15 marta qisqa bosish bilan seping. Keyin mahsulotning to'liq buglanib ketishini kuting. Hech qachon siqilgan havo, paxta tayoqchasi yoki mato ishlatmang, chunki ular datchik ichidagi nozik qismlarga zarar yetkazishi mumkin. Datchik butunlay qurigach, uni yana havo kirish trubasiga joylashtiring va vintlar yoki halqa bilan mahkamlang. Akkumulyatorning manfiy klemyasini qayta ulang. Bu kichik hiyla motorni darhol jonlantirishi, tezlikka javobini yaxshilashi va tortinishdagi ikkilanishni yo'qotishi mumkin. Ko'pchilik odamlar hech qachon olchagichni tozalashmaydi, lekin ishonchim komil, keyingi safar gaz pedalini bosganingizda farqni sezishingiz aniq. Mana shu oddiy bosqichlarni bajaring va motoringiz yanada sillab ishlaydi, ko'proq quvvat beradi va ancha uzoq xizmat qiladi. Izohlarda sizga eng ko'p yordam bergan filani yozib qoldiring va agar o'zingizning parvarish bo'yicha sirlaringiz bo'lsa, ularni ham bemalol bo'lishing. Ehtiyotkorlik bilan haydang va motoringizga gamxo'rlik qiling.